Ziyovuzkom audio kutubxonasi taqdim etadi. Abdulla Qodiriy, Jinlar bazmi, mavhum hikoya. Otam bu hikoyasini boshlagan vaqtda mening vujudimni qo'rquv o'rab olar edi-da, ichimdan meni ham shunday jinlarga yo'liqtirma deb Tangriga yolvorib qo'yar edim. Kecha xolam bizning uyga mehmon bo'lib kelgan edi. Kechasi oshdan keyin otam, oyim, xolam uchovlari choy ichib o'ltirar va o'tgan ketgandan so'zlashar edilar. So'z aylanib kelib, yana o'sha jinlar, parilar, devlar to'g'risida to'xtadi. Otam bo'lsa o'zi ko'rgan jinlar bazmini so'zlashdan yana tiyila olmadi. Otamning bu hikoyasi yuqorida so'zlaganimcha, mening uchun ortiqcha vahimali bo'lganidan darrov o'rnimga kirib, ko'rpamga burkanib olib oldim. Otam menga bir kulib qaradi-da, jinlar bazmidan so'z ochdi. Yangi uylangan vaqtlarim edi. Tiriklik bilan ovora bo'lib, bog'ning poyasiga o'z vaqtida qara olmadim. Bir kim payt topib boqqa bordim. Tok juda ham o'sib ketgan, bardidan hatto 2 qarichgacha o'sib chiqqan edi. Shuning uchun ishkomlarni shitobroq tikkaytirishga to'g'ri kelar edi. Boqqa bora boshlaganimning 4-chi kuni kechasi biroz yomg'ir yog'ib chiqdi. Yo'yo yomg'irni kutib turgan toklar yana ham o'sib ketdilar. Sho'ralar bardi ustiga engashib, ishkom ustiga olmaganim uchun go'yo mendan arazlagandek ko'rinar edilar. Men nima bo'lsa ham poya ishini bugun bitirmoqchi bo'ldim. Ertaga tokni ochmasam ham o'zim uchun ham tok uchun jabr qilgan bo'larman deb o'yladim. Istakni ozroq olgan ekanman, oxir peshin vaqtiga istak tamom bo'lib qoldi. Istak uchun bozorga boray desam, bir ishkomgina yamoq qoldi. Undan keyin bozordan qaytib chiqquncha kech ham bo'ladi. Nima qilish kerak? Oxir uzoq o'ylab o'tirmay tut, qayrag'och va tol daraxtlardan istak chilpidim. Chilpigan istaklarni yig'ishtirguncha ham bir choy qaynar vaqt o'tdi. Istaklarni belbog'imga qistirib ishkomga kirdim. Qosh qorayib, qorong'i tushgan paytda arang poya ishidan qutuldim. Yuz qo'llarimni yuvib, salla choponimni kiyganimda obdon qorong'i bosgan edi. Bog' ishlagani kelgan qo'shnilardan hech birisi qolmagan, hamma shaharga jo'nab ketgan. Ko'chada chigirtkalarning chirillashi, qurbaqalarning qurillashidan boshqa tovush yo'q edi. Men bog'dan chiqqanda xufton bo'lmasa ham shunga yaqinlashib qolgan edi. Qorong'ida turtinib, surtinib yo'lga tushdim. Otam xolamga xitoban dedi. Siz bilasiz, bizning bog'ning tevaragi quyuk daraxtlik maydonlar bilan o'ralgan. Katta ko'chaga tezroq chiqib olish uchun men shu maydonlardan yurdim. Maydon nihoyatda qorong'i va vahimali edi. Lekin men qorong'ida beparvo borar edim. Yolg'iz qorong'ida turtinib qiynalar edim. Katta ko'chaga chiqib olmog'im uchun yana bittagina hamdam xumdonchining chakalagi qoldi. Otam hikoyasini shu yerga keltirib taqagach, men ko'rpanga yaxshiroq burkanib oldim. Otam so'zida davom etdi. 1-2 qadam hamdam xumdonchining maydoniga tomon yurdim. Yiroqdan kelgan yorug'likni sezib, tevaragimga qaradim-da, hayron bo'lib qoldim. Qarshimdagi maydondan o'tkir nur sharpasi tushar edi. Bugina emas, kishilarning chag'ir-chug'ur so'zlashib kulishlari, gijdang-gijdang bilan childirma, ora-chora dutor, tambur, g'ijjak kabi sozlarning zaif, ammo yurakni qitiqlay turgan ovozlari eshitilar edi. Men tong qotib bir necha vaqt turib qoldim. Darhaqiqat boyqushlar uyasi bo'lgan bir vayronada bunday voqeani yuz berishi kishini albatta hayron qilar edi. Holbuki men shu kuni ertalab ham bu maydondan o'tgan edim. U yerda biroz ziyofat bo'la turgan bo'lsa, erta bilan uning bir asari ko'rinar edi. Yosh yalanglar kunduz kuni harakat qilganlarda hara ko'chalar deb fikrimdan o'tkazdim. Men bazm bo'layotgan maydon orqali o'tmoqchi bo'lib, devor nahrasidan oshib tushdim. Oho, maydon ichi kunduzgidek yorug', daraxt shoxlariga chiroqlar osilgan, yerlarga ipak gilamlar yozilgan, bir chekkaga katta oq samovarlar qo'yilgan, bir tarafda katta qozonlar qurilgan, jiz-biz davom etar edi. Maydonning o'rta yerida 100 choqlik yosh qari kishilar qurshalib o'ltirib, dutor, tambur, childirma va nog'oralar chalib bazm qilar edilar.
Shu choqda bir kishi oldimga yugurdi va bazimdagilarga qichqirib, "Mana, o'sar aka ham keldi!" dedi. Bazimdagilarning hammalari menga qaradilar. "Keling, keling, o'sar aka, poyadan qutuldingizmi?" deyishdilar. O'sha onda ularga nima deb javob berganimni hozir eslay olmayman, chunki juda ham garangsigan edim. Ular meni o'z ixtiyorimga qo'ymay, sudrab, tortib, to'rga chiqardilar. Odatda majlisga kirib o'ltirgandan keyin fotiha o'qilar edi. Biroq ularning har turli savol va muammolari bilan ovora bo'lib, fotiha o'qish ham yodimdan chiqqan. Bir oz esimni yig'ib olgandan keyin majlisdagilarni ko'zdan kechirib chiqdim. Ko'plarini qaysi joylardadir ko'rgandek bo'laman. Aniqlab qarasam, umrimda ko'rmagan, tanishmagan yot kishilarga o'xshaydilar. Faqat ularning men bilan xuddi tanishlarcha muomala qilishlari, otimni atab chaqirishlari, qilgan ishlarimni so'rab, hatto boyagi istak chalib yurganimni bilishlari meni juda ham ajabga qoldirgan edi. Oradan kimdir bilmadim, g'olibo majlisning boshlig'i bo'lsa kerak. "O'sar akamga dasturxon yozilsin," dedi. To'rda o'tirganlardan yana birisi unga qarshi chiqdi. "Ilgari bir bazm qulib olaylik, so'ngra dasturxonga hammamiz baravar qaraymiz," dedi va menga yuzini o'girib, "Siz ham bazmni sog'inib qolgandirsiz. Ilgari bazm qilaylik-a?" deb so'radi. Mening qornim och bo'lsa ham mehmonligim vajhidan uning fikriga qo'shilishdan boshqa choram yo'q edi. Sozandalar sozlarini to'g'rilay boshladilar. Sozlardan tambur, dutor, g'ijjak, rubob, chang, nay va daf kabilar menga tanish bo'lsalar ham, yana men ko'rmagan va bilmagan bir qancha sozlar ham bor edi. Sozlar sozlandilar, bir xil bosiq, og'ir mashq chalina boshladi. Mashq sehrli edi. Men yerga singib ketarlik darajada ezilmoqda, asrlanmoqda, ichimdan bir to'lqin kelib, o'zimni qayerga urarimni bilmay entikmakka boshladim. Sozandalar hamon haligi bosiq mashqni sekin-sekin avjga chiqarib bordilar. Axir chidab turolmadim, piq-piq yig'lay boshladim. Nega va nima uchun yig'lar edim, buni o'zim ham bilmayman. Uzoq yig'ladim. Nihoyat mashq bitdi. Bitti, lekin meni ham o'zi bilan birga bitirdi. Ikki tegirmon toshi orasida yanchilgan kishidek majruh edim. Qimir etgani majolim yo'q edi. Ko'zimni ochdim. Majlisdagilarning barchasi ham go'yo bir ko'zdan mening holimga qarab kulib turar edilar. Men o'z holimdan uyalib yerga boqdim. Sozlar yana ikkinchi mashqni chalish uchun tayyorlanar edilar. Lekin men haligidek mashqni eshitishdan bezor bo'lgan edim. Yuragim gup-gup urib qoldi. Boyagidek mashqdan yana birini tinglasam, ehtimol ajalimdan burun o'lar, yer bilan yakson bo'lar edim. Ikkinchi mashq boshlandi. Mashq boshlanishi bilan butun vujudimga hayot suvi yugurdi. O'zimda allaqanday bir lazzat his qildim. Mashq nihoyatda shodlikli edi. Bu mashqqa ne deb ism berishni bilmayman. Shu vaqt o'rtaga 5-10-6 yoshlik bir qiz kelib kirdi. Uning sochlari jingila-jingila, yuz va ko'zlari donduq, ustida yashil baxmaldan burma qilib tikilgan chiroyli delvagay kiyimi bor edi. Bir necha qadam chalishib o'rtada yurgan edi, oyog'idagi qo'ng'iroqlari jing'irab ketdi. Qishq mashq bilan qiz mashq bilan barobar o'ynay boshladi. Mashq davom etar, go'yo nafis soz tovushining yeli o'yinchi qizni g'ayri-ixtiyoriy bir harakatga keltirardi. Dunyoga bir shodlik, bir ruh yog'adi. Go'yoki o'liklar tirlarlar, yerlar silkinarlar, tog' toshlar kularlar, yulduzlar uchorlar, daraxt shoxlari titragandek bo'larlar. Axir shodliklarim yuragimga sig'madi. O'z erkim bilan emas, allaqanday bir kuch o'tirgan joyimdan turg'izib yubordi. Qizning yoniga kirib, men ham o'ynay ketdim. Oyim bilan xolam o'zlarini tutolmay kulib yubordilar. Mening bo'lsa ko'z o'ngimga dadamning o'shandagi o'ynagandagi ahvoli kelib turgandek bo'ldi. Dadam davom etdi. "Shunday, men o'ynay boshladim. Nima bo'lsa ham qiz bilan birdek o'ynamoqqa tirishaman. Qiz men bilan biroz o'ynab turgandan keyin o'rtadan chiqib bir chetga ketdi. Lekin men o'yinni to'xtatmadim. To'xtatish xotirimga ham kelmagan edi. Kishilar qars urib turadilar. Meni masxaralagandek qiyqirib, og'iz burunlarini qiyshaytiradilar. Lekin men ularga barvo qilmay o'yinni davom ettiraman. Bir vaqt alla narsalarga turtinib yerga yiqildim. O'zimni o'nglab olib yana o'yinga harakat qilgan edim, tag'in mukkamcha yiqildim. Bir qancha vaqtdan so'ng o'nglanib o'rnimdan turdim va ko'zimni ochib tevaragimga qaradim. Orada na kishilar, na sozlar va na boshqalar. Hech gap yo'q. Qop-qorong'i maydon, bir ariq ichida turibman.
Men dadamning bu ko'rgan hodisasini muallim afandiga so'zlagan edim kunda. Vahima, xayolat, dedi. Chindan ham vahima, vahmmi, vahm bo'lsa kishida qanday voqea bo'ladi deb so'ragan edim afandim. Kelasi juma bolalar o'rtasida bu to'g'risida ma'lumot beraman. Sen ham shu majlisda hozir bo'lsang, vahmning qanday voqea bo'lishini bilib olasan, dedi. Men albatta juma kuni maktabga borib afandim dan vahmning kishida qanday paydo bo'lishini eshitaman. Vaqtingiz bo'lsa juma kuni siz ham boringiz.